Assalomu alaykum. Mana bugun biz O'zbekiston elchixonasi, ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlari O'zbekiston elchixonasini oldidamiz. Yana murojaatim bugungi kunda, avvalambor o'zimni tanishtiray. Assalomu alaykum, men Salimova Fazilatman. Bu murojaatim O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Miromonovichga. Mana chiqish bu yoqqa ko'tarib tursin. Hozir mana biz norozichilik aksiyasini o'tkazishga keldik. Ya'ni bizni murojaatimiz, hurmatli Shavkat Mirziyoyev Miromonovich, men Surxondaryo viloyati Termiz shahrida istiqomat qilaman. Bugungi kunda Amerika Qo'shma Shtatlari Nyu York va Filadelfiyada istiqomat qilib kelaman. Meni murojaatim bugungi kunda mana bu korrupsioner Ulug'bek Qosimov haqida. Shavkat Mirziyoyev Miromonovich, meni videolarimni ko'rgan bo'lsangiz kerak, 2021 yil, почти 2018 yildan beri bir gala shahar va viloyat, ya'ni Zaynobiddin Nizomiddinov prezident administratori oldingi rahbari bilan kurashib kelaman, korrupsiya, nepotizmga qarshi kurashib kelganman. Bu kurashish davomida necha marta tuhmatlar asosida qamoqqa olindim, necha marta tuhmatlar asosida video chiqarib obro'sizlantirildim, akasi bu, ukasi bu, tog'asi bu, amakisi bu deb. Hozir chiqish maqsadim, mana murojaatlar yo'llab yo'llab Yubileyniy bozordagi joylarimiz buzilib, bir balo qilib, qonuniy asosiy, ya'ni huquqiy, ya'ni qonun asosida, huquqimiz asosida, ya'ni bizga huquq talab asosida yer ajratib olgan edik. U yerda ham uchinchi qatorda berdi, birinchi qatorini esa Zaynobiddin Nizomiddinov degan korrupsioner bo'lib bo'lib Haydali degan quruvchi va boshqa quruvchilarga sotib yubordi. Go'yoki bir tovuqxonasi buzilgan bozor ichida edi, bunisi buzilgan buni ichida deb asoslantirib sotib yubordi. Xo'p dedik. Mana men ham 2019 yil yanvarmi, fevral asosida hokimning qarori, ya'ni shahar hokimining qaroriga asosan 216 kvadrat metr maydoni va ikkinchi yerim 5ga 4 20 kvadrat metr yer maydoni oldim hokim qaroriga asosan qonuniy. Undan keyin podval qismini qurdim va mulk huquqi, ya'ni siz insonlarimiz bugungi kunda noqonuniy buzilishlarga insonlar kompensatsiya pulini bermayotganligi, u zamon o'tganligi sababli bizga imkoniyatlar berib, nima, mulk huquqini ham, yerini ham sotib olishga imkon berganligingiz uchun shu imkondan foydalanib men ham yerni huquqiy nima qilib oldim, xususiy qilib oldim. Xususiy qilib qo'ysam, mana 3 yil, 4 yildan beri podvalini asta asta qurdim. Endi qurilish qilaman desam, mana bu viloyat hokimi Ulug'bek Qosimov, oldin prokuror bo'lgan, Toshkent prokurori, bugungi kunda почти 50ga yaqin yana tadbirkorlar bormiz, ularni bizni inobatga olmay, go'yoki City Mall quraman deb bozor atrofidagi, yondagi bizni yerlarimizga yana ustiga yangi loyiha chizdirib, Toshkentdan tasdiqlatib, Haydali quruvchi va Bahodir Qodirovga beribdi loyiha asosida. Ular esa kotlovan qozib, loyihalarini ilib qo'yibdi. Man Amerika Qo'shma Shtatlariga turib telefon qilib, nimaga unday qilyapsizlar desam, Ulug'bek Qosimov buyruq berdi, yo bizga arzimagan pulda aytyapti, sotib olasan deb, yoki bir so'm yo'q, shunday qilamizki, joying qolib ketadi deyapti, joyi kelsa. Ha, hurmatli Shavkat Mirziyoyev Miromonovich, 2018 yil Erkin Turdimov degan bir artist bor, go'yoki viloyat hokimi niqobi ostidagi artist deyman. O'shani davrida biz jabr ko'rib, siz qaror chiqardingizki, bozorlar rekonstruksiya bo'lsin, bugungi kunda mashinalar ko'pligi sababli, aholi soni ortib borayotganligi sababli hamma qulayliklar yarasha bozor quringlar dedingiz. Bular bozorni quramiz deb 10 gektar yer ajratib, 8 gektarini bo'lib bo'lib korrupsionerlar yedi. Kim desangiz, Erkin Turdimov, Zaynobiddin Nizomiddinov, Isroil Bo'rievchilar birgalikda va maydalari, ularni bilmayman. Shularni kasofatiga biz orqaga qolib ketdik, bo'lib bo'lib yedi. Bugungi kunda 2 gektar yer qoldi. O'sha joyda qanday bo'lib bir jonimiz kafanimizni bo'ynimizga ilib sizga mana. Murojaatlar qilaverib olgan yerimizga bugun mana o'g'ri emas, qaroqchi deb ataymi buni, kim deb atay? Mana bugun nima chiqarib ketdi, City Mall deb. Telefon qilib, nimaga unday qilsan desam, ha, termiz chiroyli bo'lsin. A chiroyli bo'lsa, birovni joyini ustiga kelib qurasanmi? Axir bu bozor, qanday City Mall qurasan? Axir bizni joyimiz-ku, biz havaslar bilan loyiha qilganmiz, ГСН qilganmiz, hammada hujjatimiz bo'lsa desak, eshitishni hech kim xohlamayapti. Ha, nima, viloyat hokimi berdi, amirlikmi, nima bu? Shavkat Mirziyoyev Miromonovich, bizga yordam bering. Hozir juda qattiq bir tushkunlikda nimadaman. Mana hozir norozichilik aksiyasini e'lon qilyapman. Hoy, Ulug'bek Qosimov, sen Xudodan qo'rqmaysanmi? Sani prezident shunday vakolat berib qo'yibdi. Xalqni kamida 1 milliondan ziyod, mana Surxondaryo, ha, Termiz, почти bir 7-8 million aholimiz bor, Sho'rchi tumanlarni qo'shsak. Sanga shunday vakolat, shunday bir obro'li narsa berib qo'yibdiku, joningni jaborga berib ishlasang bo'lmaydimi? Sanga nima yetmayapti? Mana sani jig'ildoning qaynayapti, to'ymayapsan. Ha, bizni yerimiz, bizni u yerda mulkiy huquqimiz bor, bizni hamma hujjatimiz bor. Seni nima haqqing bor, nima haqqing bor? Haydali quruvchiga, Bahodir Qodirov, nimani evaziga beryapsan? Sen manfaatni evaziga beryapsan deb men o'ylayapman, manfaatni evaziga. Hurmatli Shavkat Mirziyoyev Miromonovich, bularni men mafiya deb ataymi, kim deb atay? Men bugungi kunda endi mana nasib bo'lsa Vashington, nima, Oq uyni oldiga chiqishlar qilaman. Mana shunday plakatlar ko'tarib, man endi ingliz tilida, mana ingliz tilida sizga yordam so'rayapman, Shavkat Mirziyoyev Miromonovich, ha, help me deb. Ha, ingliz tilida. Mana o'zi fuqarolar tomosha qilib o'tiribdi, Amerika fuqarolari mana hayla tomosha qilib o'tiribdi. Man endi majbur bo'lyapman Amerika ko'chalari, Vashington, mana elchixonalarga kelib sizga murojaat yo'llashga majburman. Mani hech kim eshitmayapti O'zbekistonda. Ha, nimamish, hokim kimmish? Saida Mirziyoyevani kursdoshimish. Biz qachon yashaymiz? Shavkat Mirziyoyev Miromonovich, bizga yordam bering. Mana bular o'zi 4 yil kurashdim Zaynobiddin bilan, Ulug'bek, nima, kimi, Isroil Bo'riyevi bilan, Turdimov bilan bir balo qilib, o'shalarni haqiqatni yuziga qo'yib, sizga yetib borganmi yo'qmi, prezident sovg'asi deb yerlar berdi. Bugungi kunda kelib, yo o'zimni yerimni oldim, yana ozgina qo'shib berdiki prezidentni sovg'asi deb. Bu kunda bojxonani nimasi kim edi, qabulxonasida Otabek Choriyevmi, kim edi, Bomurodov. Nima qilay, mana bu kunda olgan yerimda mana bu kelib xo'jaychilik qilyapti. Surxondaryoda yashaymizmi, yo'qmi? O'zbekistonda adolat bormi, yo'qmi? Bu qanday, buni kim boshqaryapti? Axir demokratiya davlatmizku, Amerikalarda bunday narsa yo'qku. Bironta joyga ko'rganim yo'q, hokimiyat yo prokuratura yo ichki ishlar kelib, yo tadbirkorligingizga, yo yeringizni tortib olayotgani yo'qku. Siz mana xalq uchun, mana jamiyat uchun yaxshi nima qilish uchun qarzlar olyapsiz, pullarni beryapsiz. Bular nima qilyapti? O'zingiz ham mana chiqib aytyapsiz, yolg'on yashiq qog'ozlar bilan yozib, quruq qog'ozda beryapti. Surxondaryoga mana bugun tashrifingiz bor ekan, bozorda yana bitta yer bergan edi Zaynobiddin Nizomiddinov. Sizda Erkin Turdimov qiynagani uchun, men ularni ustidan yozib beraman deganim uchun haydali quruvchi mana bu стоянка da qaror nima ham chiqarib beruvdi, farmoyish. Ha, qurilish qildi. Mana bugun kamida 40 000 dollar sarflagan joyimga kelib buldozer solyapti mana bu 2 soatni ichiga. Ha, agar noqonuniy bo'lsa, nimaga o'zi arxitektura chiqarib berdi bizni qog'oz? Agar noqonuniy bo'lsa, nimaga meni sudga bermadi, nimaga meni ogohlantirmadi? Man joyimni mayli buzib olar edim agar noqonuniy bo'lsa. Zaynobiddin Nizomiddinov, haydali, men sendan olaman, sen meni aldading. Ha, seni olib mana bu ikkalang yer berib, endi bugungi kunda noqonuniy deb buzyapsanlar. Ha, senlar hamma. Hurmatli Shavkat Mirziyoyev Miromonovich, yordam bering. Men hozir mana shu ayol boshim bilan nima uchun yig'layapman? Ha, shunchalarga ham adolatsizlik bo'ladimi? Ulug'bek Qosimov, to'yasanmi, yo'qmi? Iloyim sani ko'zingni tuproq to'ydirsin. Qo'yasanmi, yo'qmi ayollarni? Xususiy mulkimiz, joylarimizga, hattoki mana ikkita yerimga xo'jayinchilik qilyapsan. Endi bu yerga kelib xo'jayinchilik qilyapsan. Mafiya bo'ldi, mafiya. Hurmatli Shavkat Miromonovich, sizdan e'tirozimiz yo'q. E'tirozimiz mana bu korrupsioner deyaymi, mafiya deyaymi, buni kim deb aytay buni? Mafiyadan ham bunday qilmaydi. O'zi buni jinoiy ishlarini qonuniylashtirayotgan ichki ishlar, prokuratura hech qaysi inobat kimsan demayapti. Mana bugun hammasi bir bo'lib bosib, sal qoldi bitta hozir ishchimiz o'lishiga, hozir videolarigacha qo'yaman. Hurmatli Shavkat Miromonovich, yordam bering. Bu Ulug'bek Qosimov talonchilik, mansabdan foydalanib, manfaatni evaziga quruvchilarga noqonuniy bizni yerimizni ustiga City Mall quraman deb loyihani o'tkazib, mana sizni tashrifingiz Surxondaryoga bor ekan, sizga ko'rsatmoqchi va olib bormoqchi. Mana katta loyiha qilyapman fuqarolar uchun, yaxshi ko'ngil ochar, u ochar deb bizni yerimizni ko'rsatib beryapti, chunki bizni yerimiz hozir qiymatidan oshgan, yog'likkina joylar hozir kam qolgan. Endi shunga ko'zini alaytirdi, bozorni yarmini o'sha sotdi, Saloh degan quruvchiga beribdi. Стоянка ni siz o'zingiz qaror chiqaryapsizki, mashinalar uchun qulaylik deyapsiz, lekin bu vakolat qo'lidada, qonunni o'ziga to'g'irlashtiryapti. Viloyat arxitektura ishini qilolmasa, kadastr ishini qilolmasa, kim qilyapti? Mana bu men arxitektura, kadastrga ham umuman yo'q, chunki bu boshqaryapti, chunki siz buni bularni ustiga nazorat qilib qo'yib, boshliq qilib qo'yganingiz uchun. Shu uchun siz o'ylayapsizki, bu adolatli qaror chiqaradi, menga o'xshab xudodan qo'rqadi, xalqim uchun qiladi deyapsiz. Yo'q, qilmaydi. Bular vakolatidan foydalanib, buyoqdan 1 yil, 2 yil ichida ketib qolaman, shuning uchun ko'proq ishlay, ko'proq olay degan menga fikr kelyapti bugungi kunda. Bugungi kunda mana shunaqa. Ulug'bek Qosimov, joyimga teginma, men har kuni chiqish qilaman. Mana seshanba kuni kelib bu chiqishlarimizni. Hello, men O'zbekiston korrupsiya, men sir ha chiqishlar qilyapti, mana kameraga olyapti. Hello, sir, korrupsiya, O'zbekiston korrupsiya. Ha, korrupsiya. Mana hozir polis chaqiribdi, mana elchixona, ko'ryapsizlarmi? Polis chaqiribdi. Bular eshitishdi emas, polis chaqirishni o'rgangan. Ha, eshiting, eshitinglar. Men chiqishimni endi Vashington bo'ylab, ko'cha bo'ylab xalq bilan chiqaman, piketlar ko'tarib. Men majbur bo'lyapman, Shavkat Mirziyoyev, sizdan mana shunday chiqish qilib, bu korrupsionerlardan o'zimni mulkimni asrab qolish uchun, haqqimni olish uchun majbur bo'lyapman, majbur bo'lyapman. Mana shunday chiqishlar qilib, ular vakolatidan foydalanib, narsalarimni, joylarimizni tortib olyapti. Ishchilarimiz bugungi kunda bechoralar 50 000, 100 000 ishga yig'lab qoldi, 12 kishi kamida. Yordam bering, iltimos, sizga, yordam bering. Hozir mana polis keldi, yordam bering. Men yana seshanba kuni kelaman elchixonaga, yana chiqishimni kengaytiraman bugungi kunda.